Bugun Farg'ona viloyatida olimpiada o'yinlari dasturidan o'rin olgan sportning og'ir atletika turini rivojlantirishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Sport seksiyalarining moddiy texnik imkoniyati yaxshilanib, mashg'ulotlarga o'z sohasining yetuk mutaxassislarining jalb etilayotgani viloyat yoshlari orasidan Marina Sisoyeva, Musharraf Rahimov, Madina Bonjo'rayeva, Zarifa Tojimatova singari respublika va xalqaro musobaqalar g'olibi va sovrindorlarini kamol toptirmoqda. Ayni vaqtda Islomjon Guvaramadze, Baxtiyor Toshpo'latov, Dilshod Fattayev, Dilshod Dehqonov kabi 10 ga yaqin tajribali murabbiylar qo'l ostida shug'ullanadi. 250 nafardan ziyod atletlar zamonaviy sharoitlarda tarbiyalanib, mahorat va tajribalarini oshirishmoqda. Viloyat sport yakka kurashlarga ixtisoslashtirilgan bolalar va o'smirlar sport maktabi mezbonlik qilgan viloyat birinchiligi bahsida ham to'garaklarda imkoniyatini oshirib borayotgan o'g'il-qizlar ishtirok etishdi. Musobaqada 150 nafar bolalar bor, ulardan 100 nafar o'g'il bolalar, qolgani qizlar ishtirok etyapti. Biz musobaqamizga Andijon terma jamoasini hozir mehmon sifatida kutib olyapmiz. Maqsadimiz o'zaro tajriba almashtirib, mahoratli sportchilarni kashf etish. 2 kun davom etgan musobaqada polvonlar 32 kg'dan boshlab 102 va undan yuqori bo'lgan vazn toifalari bo'yicha bahslarga kirishdi. Ayniqsa qizlarning bellashuvdagi faol harakatlari ishqibozlarda katta taassurotlar qoldirdi. Men 13 yil. Yoshim 13 ta. To'g'risini aytsam, ushbu sport turiga kirib kelganimdan buyon jismoniy holatim yaxshilanganini sezdim. Bo'yim o'sdi, vaznim ortdi. Eng asosiysi o'zimga bo'lgan ishonchim kuchaydi. Hozir men ushbu musobaqada 55 kg vazn toifasida ishtirok etyapman. Maqsadim g'olib bo'lib, O'zbekiston chempionatida oltin medalni qo'lga kiritish. Natijalarga ko'ra Qilichbek Hamzaliyev, Islom Ortiqov, Ilhom Hamidov, Ahliddin Hasanov va boshqalar g'oliblik shohsupalaridan joy olishdi. Qizlardan esa Zarifa Toshmatova, Shoira Dadaboyeva, Dilnavoz Azimjonovalar yuqori ko'rsatkichlarga ega bo'lishdi. G'oliblarga viloyat jismoniy tarbiya va sport boshqarmasi hamda og'ir atletika federatsiyasining diplom medallari va esdalik sovg'alari topshirildi.